Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun biz sizlar so'ragan Mi 9T, ya'ni K20 telefonlarini mana mehmon qilib olib keldik. Ushbu telefon haqida sizlarga bugun o'zimiz bilgan qisqacha ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Do'stlar, mana telefonni ochamiz. Faqatgina bu telefonni salafansiz oldik. Ochil. Xo'p, mana tashqasi baquvvatgina korobka. Sizlar ko'rishinglar mumkin. Ko'ryapsizlar degan bittaman. Va telefonni o'ziga o'tamiz. Mana dokumentlari, ha, barcha narsalari ochib ko'ramiz. Senga qiziq. Sizlarga ham qiziq deb o'ylayman. Birinchi o'rinda mana bu yerda SIM karta ochgani, kluchi, xo'p. Keyin o'tadigan bo'lsak, dokumentlari. Как макулатура desa ham bo'ladi. Buni qog'ozlari mana ko'rishinglar mumkin. Do'stlar, hozir kamerani o'zgartirib, o'zimga qulayroq qilib joylashib oldim. Sizlarga yaxshiroq ko'rinyapti degan umiddaman. Do'stlar, ushbu telefonimiz 2019-yil iyun oyidan beri ishlab chiqarilib kelmoqda. Ushbu telefonning og'irligi hozir 191 gram. Ushbu telefonimiz, ushbu telefonda hozirda 3 xil rangi bor. Shu, masalan, ko'k rangni aytsak, o'rtalari ozgina qoramtirlashgan. Yana nimasini aytadigan bo'lsak, shu rangdan keyin qorasidan va qizilidan bor. 3 xil rangda bo'ladi ushbu telefonimiz. Endi keladigan bo'lsak, ushbu telefonimizni tashqi dizaynini gaplashadigan bo'lsak, tashqi dizaynidan eng chiroyli qilib bir yangilik qilib ishlanilgan ushbu qulflab ochish knopkasi mana ko'rishinglar mumkin. Qizil rangda, ovozni ko'tarib pastlatish esa, xo'p, o'zini telefonning rangida, ko'k rangida. Ya'ni ko'tarib tushish o'ng tomonda. Chap tomonida hech narsa yo'q. Va tepasiga keladigan bo'lsak, tepasida ushbu telefonni eng qiziq qilgan taraflardan biri selfie kamerasi bor. Ushbu selfie kamerasini kirib chiqishiga 300 ming martagacha nima desa bo'ladi, kafolat berishadi. Bu degani juda ham baquvvat, o'ziga yarasha ishlash darajalari juda ham zo'r. Eng muhim taraflaridan biri selfie kamerada bemalol ko'rlani qopqog'ini ham ochilgan videolarda o'zim ko'rdim. Selfie kamerasining yonida 3.5 mm audio jack va mikrofon joylashgan va yonboshlarida knopkalari, bu tomonda hech narsa yo'q. Pastiga keladigan bo'lsak, masalan, stereo dinamik, ya'ni stereo ovoz chiqargich va yonida mikrofon, bu yerda esa SIM karta joylashgan. Hozir SIM karta joyini ochib ko'rishga harakat qilamiz. Do'stlar, mana SIM karta joyini ochib ko'ramiz. SIM karta joyi pastda joylashgan. Do'stlar, mana SIM karta joyi ko'rishinglar mumkin. Ikkita nano SIM karta va boshqa teshik yo'q. Ya'ni bu degani tashqi xotira, ya'ni micro CD qo'yib bo'lmaydi bu telefonga. Xo'p, ichki xotiralar haqida videomiz davomida gaplashamiz, lekin bunga tashqaridan micro CD qo'shib bo'lmaydi.
Endi keladigan bo'lsak, SIM karta joyi haqida gaplashdik. Xo'p, tashqi dizaynida keyin 3 kamera. Asosiy 48 megapiksellik kamera. Kameralari haqida ham to'liqroq gaplashib o'tamiz, selfie va hamma kamerani birdaniga. Do'stlar, endi Mi 9T telefonimizning ekraniga keladigan bo'lsak, AMOLED ekrandan foydalanilgan. Oldin juda ham ko'p Mi telefonlarida IPS ekrandan foydalanishardi, lekin hozirda ushbu telefonda AMOLEDdan foydalangan. Buning asosiy sababi esa nima bo'ladi? Atpechatkasi ekranida joylashgan. Hozir atpechatkani ham kiritib ko'rishga harakat qilamiz. Shuning hisobiga hozir displeyda gaplashyapmiz. AMOLED ekrandan foydalanilgan. Do'stlar, endigi navbat ekran dyumi haqida gaplashadigan bo'lsak, ushbu telefonimizning ekran hajmi 6.139 dyumni tashkil qiladi. Ya'ni bu degani anchagina qo'lga joylashuvi normalning kattagina telefon. Mana ko'rishingiz mumkin qo'lda turishini. Ushbu telefonimiz keyingi nimasiga o'tadigan bo'lsak, ekranning 86.1% ekran oldi qismida masalan korpusga nisbati deb oladigan bo'lsak, ushbu telefonning korpusga nisbati 86.1% ni tashkil qiladi. Bu degani kamera yo'qligi uchun va ozgina xoshiyalari borligi uchun 86.1% ekranni tashkil qiladi. Ushbu telefonimiz piksellar o'lchamiga, ya'ni razrishenie deyiladi. Ushbu telefonimizda 1080 ga 2340 pikselni tashkil qiladi. Bu degani Full HD plusga to'g'ri keladi. Adashmagan bo'lsam, adashgan bo'lsam, bemalol kommentlarda yozishingiz mumkin. Keyingi safar to'g'rilab olishga harakat qilaman. Ushbu telefonimizni bir dyumda tashkil qilgan piksellar soniga keladigan bo'lsak, 403 tani tashkil qiladi. Anchagina sifatli telefon ekrani. Keyingi o'rinda o'tadigan bo'lsak, ekran haqida gaplashdik. Endi kamerasi haqida gaplashib o'tishga harakat qilamiz. Do'stlar, aytib o'tganimizdek, asosiy 48 megapiksellik kamera 3-talik kameradan tashkil topgan kamerasi. Adashmasam, shu kamera 48 megapiksel va 2 8 va 13 megapiksellik kamera. Ushbu kamerani do'stlar, bir yoki 2 videodan so'ng tashqarida siyomkalarini Note 10 telefoni bilan solishtiramiz. O'zini ko'rsatib o'tish shart emas deb o'yladim kamerasini. Shuning uchun keyingi videolarimizni kuzatib boring. Obuna tugmasini bosib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz, bizda chiqayotgan yangi videolardan doimo xabardor bo'lib kelasiz. Shuning uchun kuting do'stlar, bu telefonni Note 10 telefoni bilan videolarini barcha jihatlarini solishtirib o'tishga harakat qilamiz. Ya'ni battle bo'ladi do'stlar. Do'stlar, endi keladigan bo'lsak, asosiy kamerasi 48 megapiksellik kamerasi, diafragmasi 1.10-8 ni tashkil qiladi va kenglik jihatidan 26 mm, ya'ni широкоугольный kamera ushbu kameramiz kengroq darajada olishga mo'ljallangan kamera hisoblanadi. Keyingi kameralari 8 megapiksel, diafragmasi esa 2.10-4, yaqinlik jihatidan esa 53 mm'ni tashkil qiladi. Bu degani nima desa bo'ladi? 2 marta obyektivni o'zi yaqinlashtira oladi. Ya'ni ushbu kamera 8 megapiksellik kamera optikiski yaqinlashtirishga yordam beradi. Ya'ni raqamni yaqinlashtirish boshqa, u jihati boshqa. Bu 2 barobar yaqinroq qilib ko'rsata olishga ishlaydi 8 megapiksellik. Raqamlikda faqatgina o'sha rasmni olayotgan bo'lsak, o'sha rasmni qirqib yaqinlashtirib beradi. Bu obyektivni o'zi yaqinlashtirib, tasvir haqiqiy tasvirdaqa qoladi. 13 megapiksellik kameradan tashkil topgan 3-chi kameramiz. Bu kameramizning asosiy vazifasi 2.10-4 diafragmani bo'lib, uni ultra широкоугольный, ya'ni juda ham keng burchakda oladigan kamera deb atay olamiz. Chunki 12 mm juda ham keng darajada, keng burchakda olish uchun xo'p, 3 ta kamerasi bilan jihozlangan. Videoga olish jihatlari haqida gaplashib o'tsak, ushbu kameramiz 2160p ga 30 ta kadr ola oladi. Keyingi o'rinlarda esa 1080p ga
30 ta, 120 ta va 240 ta kadr ola oladi. Va eng so'ngisi 1080 p ga 960 ta kadr oladi. Ya'ni sekinlashtirilgan kadrlarni juda ham sifatli oladi. Chunki bundan oldingi kameralarimizda 720 p ga 960 ta kadr bo'ladi. Bu anchagina sifatliroq oladi. Asosiy eng bu telefonni ochib turadigan jihati selfie kamerasi haqida gaplashib o'tamiz. Ushbu selfie kameramiz mana ko'rishingiz mumkin. Oldini suratga olish kameramiz 20 megapikselni tashkil qiladi. Xo'p, diafragmasi 2.10-2 bo'lib, keng qamrovda suratga olaladi. Buni o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, motorli qalqib chiquvchi 20 megapikselli kamera deb atashimiz mumkin. 1080 p ga 30 ta kadr ola oladi ushbu selfie kameramiz. Keyingi o'rinda keladigan bo'lsak, kameralar haqida gaplashdik. Endi ushbu telefonimizni ichki xususiyatlariga o'tib, sizlarga tanishtirishga harakat qilamiz. Ichki imkoniyatlariga keladigan bo'lsak, ushbu telefonimizda Snapdragon 730 8 yadrli protsessor turadi. Bu hozirgi kunda eng yaxshilaridan biri desak bo'ladi. Eng yaxshi deya olmaymiz, lekin eng yaxshi protsessorlardan biri Mi telefonlari uchun. Keyingi o'rinda video protsessoriga keladigan bo'lsak, ushbu telefonimizda video protsessori Adreno 618 protsessor, video protsessor bilan jihozlangan. Keyin eng muhim jihatini aytdik, tashqi xotira qo'yib bo'lmaydi ushbu telefonimizga. Yoki 64lik yoki 128 GB'li doimiy xotiraga ega holatda chiqadi ushbu telefonlar. Operativkasiga, ya'ni nima bo'ladi, tezkor xotirasiga o'tadigan bo'lsak, ushbu Mi 9T telefonimizda 64 yoki 128 GB'li doimiy xotira va faqatgina 6 GB'li tezkor xotira bilan jihozlangan bo'ladi. Ya'ni operativka bilan jihozlangan bo'ladi ushbu telefonimiz. Ushbu telefonda umumiy xususiyatlariga keladigan bo'lsak, ulardan biri, eng muhim jihatlardan biri akkumulyator deb hisoblayman. Ushbu telefonimizda akkumulyator esa 4000 mAh'ni tashkil qiladi. Keyin Mi telefonlar uchun hozirda yangilik desak ham bo'ladi. NFC qo'shdi, ya'ni kontaktli to'lov tizimini qo'shib ishlab chiqarishni boshladi. USB-C 2.0 Type-C bilan jihozlangan. Ushbu telefonimizda tezkor zaryad olish jihatlari bor. Endi, hop, muzika sinoviga keladigan bo'lsak, ushbu telefonimizda faqatgina mono dinamik joylashtirilgan. Ushbu dinamikni sinovdan o'tkazib ko'rishga harakat qilamiz. Ovoz jihatidan juda zo'r deb ayta olmaymanku, lekin bir kishiga bemalol yetadi foydalanishga, qo'shiq eshitib va boshqa nima qilishlariga. Endi ushbu telefonda nima desa bo'ladi, qulflar tizimlari bilan shug'ullanib ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham tez deb ayta olaman. Chunki nima desa bo'ladi, 1 yoki 2 sekund. 1 to'xtaylarni. Ketdi. 1 ochilyapti. Ishlash jihatidan atpechatkasi juda ham yaxshi. Qulflar tizimini ko'rsatdik sizlarga. Nima desa bo'ladi? Barcha rejimlari bor. Do'stlar, keyin bitta buni telefon nozik ko'rib chiqdim, boshqalar. Kamchiliklaridan biri suv va changdan himoyalanmagan, ya'ni IP68 yoki unga o'xshash umuman tizimlar yo'q.
Ya'ni chang barcha nimalar suvdan juda ham qo'rqadi, chunki mana bu yerda mexanizm bor, boshqa changdan ham qo'rqadi. Shuning uchun bu telefonni chang va suvdan ehtiyot qilish kerak. Keyin akselerometri bor, giroskopi bor. Do'stlar, ushbu telefonni zaryadning haqida gapirib o'tmayapmiz, mana judagina kattagina zaryadniki bor. Ushbu zaryadning orqali 18 vattli tezkor zaryad berish imkoniyati bor ushbu telefonda. Oxirgis. Do'stlar, endi eng muhim jihatlaridan biri Xiaomi Mi 9T telefonimizni narxiga keladigan bo'lsak, hozirda bizda bori 6 GB ga 128 GB doimiy xotiraga ega bo'lganining narxi 2 million 980 ming so'm. Turibdi. Kimda kim ushbu telefonni xarid qilmoqchi bo'lsa, ekranlaringizda ko'rsatilgan ushbu Telegram, Instagram, YouTube manzillariga yozib, o'zlaringni fikr va mulohazalaringni bildirishlaring mumkin. Pastda ko'rsatilgan obuna tugmasini bosib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang. Chunki bizning eng yangi videolarimiz sizni xabardor qilib turadi va videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Videolarimizga like yoki sizga yoqmayotgan bo'lsa, dislike'larni bosib, bemalol o'z kommentlaringizni bildirishlaringiz mumkin. Biz keyingi videolarimizda o'sha kamchiliklarimizni to'g'rilab o'tishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.